mana sizga bay'at qildik kelib deydi. Uzoqdan xat yozishib yuraversak ham bo'ladimi yo albatta siz yoningizga kelib 5-6 kun yurishimiz kerakmi desa, oldimga kelib yurmasang senga hech foyda bo'lmaydi. Taqsir, sizga bay'at qildik shuni o'zi yetmaydimi desa, uzoqdan bitta qizni yaxshi ko'rib xat yozib gaplashavergan bilan bola tug'ib qolmaydi deydilar. Yoniga kelsa keyin tug'iladi deydilar. Telefonda gaplashaveramiz deydilar. Pir bo'lgandan keyin murid bo'lsa, murid oldida xizmat qilib yuradi, uni kelib duosini olib isloh qilish uchun deydilar. Bizga domla nima deydi bilmayman, lekin Deoband fatvosida bo'lmaydi deydi. Ular ahli kitob emas deydi bular. Tahriy bular hammasi deydi. Ahli kitob bo'lgan taqdirda bunga bismillah aytish shart baribir. Musulmonning qalbida iymon bo'lib turib, bismillah